inson bu dunyoga kelibdiki, har birimizning qalbimizda, hayotimizda muhim o'rin egallagan odamlar bor. Ular bilan hayotimiz yana ham go'zal, yashashimiz esa maroqlidir. Shunday ekan, mana shu insonlarni har on, har daqiqada asrab avaylashimiz kerak. Assalomu alaykum. Mehribonlarim, qadrdonlarim. Yangi kuningiz muborak bo'lsin. Ayni damda qadrligimga tabrik loyihasi davom etmoqda. Biz hozirda navbatdagi tabrik egasiga qo'ng'iroq qilib, tabriklashga chog'lanib turibmiz. Bizdan uzoqlashmang. Zero sizning baxtingiz bizning quvonchimizdir. O'zingizni, yaqinlaringizni asrang, qadrdonim. Alo. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat, Nargizaxon opa, siz bo'lasiz? Men. Opajon, sizga qadrligimga tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilyapman. Bilishim bo'yicha bugun tavallud ayyom, shukrona kuningiz ekan. Ushbu kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Salomat bo'ling. Tavallud ayyom munosabati bilan sizga yetkazishim kerak bo'lgan samimiy dilizg'orim tabrik so'zim bor edi. Nima deb o'ylaysiz, ushbu tabrikni sizga kim yo'llayapti? Tabrikni Kimdan deb o'ylaysiz? farzandlarim, qizimdir, balkim singillarim, balkim ukalarimdir. Aha, bo'lmasa sizga ularning ismlarini o'zim o'qib eshitiraman. Bugun sizni ushbu kun bilan barcha yaqinlar, qadrdonlar nomidan, o'g'illaringiz, qizlaringiz nomidan, asosiy tabriklovchi inson kelinlaringiz nomidan, o'g'lingiz Ismoil aka bo'larkanlar, baxtlariga sog', salomat bo'ling. Rahmat, sizlarga ham rahmat. Salomat bo'ling, ilohim, yaqinlarni baxtiga omon bo'ling. Agar mayli desangiz, ularni siz uchun yuborgan dilizg'orlari, tabrik so'zlarini ham o'qib eshitiraman. Assalomu alaykum, mehribon, qadrli qadrdonim. Bugungi shukrona kun, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman onajon. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' bo'lsin. Nimani niyat qilgan bo'lsangiz, barchasiga erishib yuring. Baxt, omad doimo yor bo'lsin. G'am-dard, qayg'u, alam nima ekanligini bilaman. Ikki dunyo savob saodatiga ega qilib, o'z ajr-soatlariga ega qilsin. Baxtimizga, yaqinlar baxtiga doimo omon bo'ling. G'am-dard nima, qayg'u, alam nima ekanligini aslo bilmang. Uzoq yillar davomida boshimizdagi duogo'yimiz bo'lib yurishligingizni Allohdan so'raymiz. Baxtimizga bo'ling. G'am-dard, qayg'u, alam nima ekanligini bilmang. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukr. Kunda oy shu'lasi yoritgan paytlar, kunda onadek yozaman baytlar, onam bor kelmaydi sira bir dardlar. Bugun volidamni tug'ilgan kuni. Dunyoga keldim, shodlandi onam. Hammadan ham chiroyli, o'zi yagonam. Boshga sinov kelsa bo'lib parvonam. Bugun volidamni tug'ilgan kuni deya o'zlarini tabrik so'zlari, dilizg'orlarini yakunlaganlar. Rahmat. Sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin. Yaqinlarni baxtiga, qadrdonlarni baxtiga doimo omon bo'ling. Bunaqa kunlarni ko'pini ko'ring. Rahmat, sizlarga ham rahmat ko'pakning. Sog' bo'ling. Kattamanizlar. Omon bo'ling. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening,
boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz, olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Qadrligimga tabrik loyihasi. Boshlovchi Sevinch Sidiqova bilan.